Chopar Krisaning sayohatlari YouTube'dagi Begzo PUBG Mobile kanali taqdim etadi. 5-qism. Sir bu ovoz berdi. Torlaring ish yoqmasdan bo'ldi. Tong otib ketdi-yu. Nas bosib uxlay yotaverasanlarmi? U u u drop. Uy, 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 buni shirinligini. Voy, mazza. Tanishinglar, bu Eshmatboy. U asosan krisalik bilan shug'ullanadi. Ba'zi-ba'zida esa choparlik ham qilib turadi. Bugun yakshanba, u kayf qilib uxlayotgandi. Bugun yakshanba-yu. Kim chalyapti budilnikni? O'chir ovozini. Voy, onasini yemsin. Voy, toyam otib ketibdi-yu. Biror narsa qilish kerak. Yotgandan foyda yo'q. Ko'chada neftema bilan gnidalar ham yo'q. Voy, mana bu nima bo'ldi? Voy, o. Chopadigan narsaga o'xshayapti-yu. Tezroq, yugur, ulgurib qol. San birinchi bo'lib chopishing kerak. Vop! Vau, palakat! Nima balo bu? Yo-mayo, vau! Manimcha PUBG'ga yangi transport qo'shib qo'yishgan bo'lsa kerak. O'tirib, qani bir katetsa qilib kelaylikchi? O'zi bu yuradimi? Vau, zavod bo'ldi. Surdik. Bu yoqda esa ikkita krisa piva yoki sigaretda qaysi biri kuchliroq kayf berishi haqida bahslashyotgandi. Piva zo'rroq kayf beradi. Sen adashyapsan. Sigaretni chekib ko'r, maza-yu, bu ko'proq kayf beradi. Davunmasmisan ukam? Sigaret o'pkani chirtaveradi-yu. Piva ich, maza qilasan. Voy, voy, orqangga, orqangga qara, orqangga qara. Voy, nima balo bu? Voy, inoplanetalar kelib oldi. Sen ne furla, yosh boshingga sigaret chekib piva ichyapsanlarmi? Sizlar qorboboni qora ro'yxatiga kirdilaring. Sigaret bilan piva zararligini bilmaysanlarmi? Voy, uzr, boshqa chekmayman. I, hech narsa bo'lmadi-yu. Voy, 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 yo'q. Faqat menga tegmang, bola chaqam bor, kim boqadi ularni? Uzr. Hurmatli tomoshabinlar, biz hech kimga hech qachon piva yoki sigaretni targ'ib qilmaymiz. Mayli, chekib ichinglar, baribir erta o'lib ketasizlar. Bu qishloqni nefirlardan tozalaymiz ya. Ketdi. Choparlarga, nefirlarga o'lim. Kim bor o'lishni xohlaydigan? Yo'q, mana bu kim bo'ldi? Voy, ha, sen kim bo'lding? Nima qilyapsan? Menga tegma, senga nima qildim? Yo'q. I, nima bo'ldi ukam? I, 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 yo'q. Bechora, g'ing demasdan o'lib ketdi-ya. Voy, shu yetmay turdi. Tinchgina uxlab yotursam bo'larkan. Voy, yo'q. Stop bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Negaki Begzo UC xizmatidagi narxlar shu qadar arzonki, hattoki bu UC narxlari sizning tushingizga ham kirmagan. UC ni qayerdan xarid qila olamiz a? Degan savolingizga javob, mana shu videoni описаниесida ссылка bor. Mana shu Begzo UC xizmati Telegram kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. O'tinglar, obuna bo'linglar va aksiyadagi UC larni sotib olinglar jigarlar. Hammaga omad. San neformal nefar. Kecha forum oldida likillayotuvmiding? Ha, sani otib tashlash kerak. Sanga bu ham kam. Yo'q, boshqa likillamayman. Yo'q, unaqa qilmang. Sani kallangdan dars ochaman. To'xta, tepaga qarab tur. Ne day bo'q bizani, chunki yosh bolalar ham ko'radi. Manyakman, qotilman. O'lib ketdi bechora. Voy, bu nefirda pistolet ham bor ekan. Va, baribir nefirda, nefirda miya bo'lmaydi. Qaranglar, pistoletini ham ishlatishni bilmadi. Xullas, surdik. Tohir, Tohir, qattasan jigar? Manda sanga yangilik bor. O, men shu yerdaman. Kela-ku, qanaqa yangilik? Men atta bittasini noki qilib kelyapman. Mana sanga pistolet, оружие. Endi bizani rejamiz amalga oshadigan bo'ldi. Qani, Alish, qo'lingdagi bitta pistoletni menga berchi. Ma Tohir, pistolet sandan aylasin jigar. O, dahshat-yu. Katta rahmat. Endi biz ko'chaga chiqamiz. Bo'ldi, ketdik. Men короче shu yerda turaman. Sen bu yoqda dushmanni poylab turasan. Eshityapsanmi? Meni tushundingmi, ha? Uzoqdan bir крыса kelar, bu kim ekan? Kim, kim, kim ekan? Bu kim ekan? O, крыса kelyapti, tayyorlan. Брат, to'xtang, menga помощь kerak. Yo, aka, sizga yordam kerakmi? Ha, men beraman o'sha yordamni, qarab turing. Kuning bitdi megacha. Alish, ot! Mani нок qo'yishdi, yordam, yordam, yo'q. Dahshat ishladik, jigar. Вообще класс. Nima balo, drop tushyaptimi? Hurmatli tomoshabinlar, shu yerda serialimizning 5-qismi ham tugaganligi haqida e'lon qilmoqchimiz. Agarda 6-qismni tezroq ko'rishni istasangiz, shu videoga like bosing. Atigi 1000 ta likedan so'ng 6-qismni tezda Begzo PUBG Mobile kanaliga yuklashga va'da beramiz. Kommentariyada esa bir-biridan ajoyib va iliq bo'lgan fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan Begzo PUBG Mobile kanalida Sarbo bo'ldi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukur, jigarlar. Ovoz berdi Sarbo. Ovoz, mikrofon, kontent bor. Agar yoqib tushsa, qani layka bos bor. Farqi yo'q, dil, поделиться qil. O'rtoqlarga jo'natvosin bir balo.